tuhmat qilishlik, mana o'sha g'ibatni aytdik. U odamdagi bor narsani gapirish bu g'ibat. Yo'q narsani gapirish tuhmat bo'lib qoladi dedik. Yuqorida hadisda keldi bu narsa. Hozir tuhmatlar ham shunaqa ko'paygan payti. Bir amaldor ikkinchi amallariga tuhmat qiladi. Hasad qilib tuhmat qiladi-da. Yoki pokiza iffatlik ayolga tuhmat qilayotganlar bor. Bu tuhmatning orqasidan oila buzilayotganlarni ko'ryapmiz. Tuhmatda yer u osmondan og'ir deyiladi. Tuhmat qilingan odam juda ham noqulay, qiyin holatda qoladi. Tuhmat bilan nechta qamalgan odamlar bor. Birovlar tuhmat qilib nechtasini qamatib yubordilar. Yo birovni tuhmat bilan moli mulkidan ajratganlar qancha. Tuhmat bilan nomini yomonga chiqargan ayollar qancha. Yoki tuhmat bilan birovga zulm jabr qilgan odamlar qancha. Bular qiyomatda egalari haqdorlari haqqini oladi. Savoblardan oladi, yetmasa gunohlardan almashadi. Shunaqa holatda qiyomatda adolat bilan hukm qilinadi. Shunaqa odamlar borki, tuhmat qilib yashaydi, tuhmat qilib mazza qiladi ular. Ig'vo qiladi, tuhmat qiladi, fitna qiladi. Ularda vijdon yo'q. Ular go'yo o'zi shakli, qiyofasi odam bo'lsa-da, lekin ular odamiylikka loyiq insonlar emas. Lekin shuni unutmasinlarki, o'sha tuhmatchilar shu holat o'ziga bir kun qaytadi. Bu dunyo qaytar dunyo. Kimgadir tuhmat qildimi, xuddi shu shaklda, boshqacharoq bo'lsa-da, o'ziga yo uning avlodlariga, farzandlariga shunday bo'lib qaytadi. Lekin kech qoladi.